Assalomu alaykum. Superliga 9-chi tur o'yinlari 8-chi turdan avvalroq boshlandi. G'alati eshitildi, to'g'rimi? Lekin xuddi shunday. Chunki referendum sabab 8-chi tur o'yinlari keyinroqqa qoldirildi va to'g'ridan-to'g'ri 9-chi turga start berildi. Turning ilk uchrashuvi Buxoro va Metallurg jamoalari o'rtasida kechdi. Bundan oldingi bahsda peshqadam Neftchidan ochko tortib olgan Baqoyev shogirdlari o'tgan turda Andijondan naqd 5 ta to'p o'tkazib yuborgan madanchilarni mehmon qildi. O'yin starti kutilgandek shiddatli boshlanmadi. Faqatgina 13-chi daqiqaga kelib jamoalar xavfli vaziyat yaratishga erishdi. Buxoro vakili Dilshod Jo'rayev Labanov darvozasini nishonga oldi. Aniq va kuchli zarbadan so'ng Aleksandr katta qiyinchilik bilan bo'lsa-da to'pni qaytara oldi. İlk taymning o'rtalarida mehmonlar a'zosi Ibrohimov uzoq masofadan o'z omadini sinab ko'rdi, ammo uning zarbasiga biroz aniqlik yetishmadi. 35-chi daqiqada mezbonlarning ovi baroridan keldi. Stanislavlevichning aqlli pasidan so'ng Ahmedov darvozabon bilan birga-bir holatga chiqib bordi. Tajribali hujumchi vaziyatdan sovuqqonlik bilan foydalandi va uchrashuvda hisob ochildi. Ushbu jarayonda ham VAR ishga tushdi, sababi yon hakam o'yindan tashqari holat borligini ta'kidladi. Biroq VAR'dagilar takroriy lavhani ko'rib golni inobatga oldi. İkinci taymda jamoalar asabiy tarzda maydonga tushdi. Ketma-ket patkatlar, sariq kartochkalarning ko'payishiga guvoh bo'ldik. Qolaversa hisobda oldinga o'tib olgan ko'hna shaharliklar bor e'tiborini qarshi hujumlar va standart vaziyatlarga qaratdi. Aliya Baqoyev. Metallurg vakillari hisobni tenglashtirishga qancha urinishmasin, bellashuvda boshqa gol urilmadi. Aksincha, uchrashuvga qo'shib berilgan daqiqada Buxoro hujumchisi Kasyan ayyorona zarbasi bilan hisobni 2-0 ko'rinishiga keltirib qo'yishga bir baxya qoldi. Biroq bu vaziyatda top darvoza ustuniga tegib maydonga qaytdi. Oradan 2 daqiqa o'tib Metallurg futbolchisi Xudoshukur Sattorov yana o'sha Kasyanni ochiqchasiga to'xtatib qoldi. Referi buni taktik faul deya baholadi va Sattorovga ikkinchi sariq kartochkani ko'rsatib, uni maydondan chetlatdi. Shu tariqa ilk o'yin mezbon Buxoroning minimal hisobdagi g'alabasi bilan yakun topdi. Baqoyev jamoasi bilan joriy mavsumdagi birinchi g'alabasini Metallurgga qarshi bahsda qo'lga kiritdi. O'tgan turda yirik hisobda g'alaba qozongan Andijon bu safar Farxonada Jizzax bo'rilarini qabul qildi. Hammasi nominal mezbonlarning g'alabasiga qarab ketayotgandi, ammo so'nggi 10 daqiqalikda Boshkovichning tap tortmas yigitlari 3 ochkoni o'ziniki qildi. Ssenariysi burgutlar uchun trillerga aylangan bahsga batafsil to'xtalib o'tamiz. Bellashuvni andijonliklar ancha faol boshladi. 8-chi daqiqada bungacha himoyalanishdan boshi chiqmagan Sug'diyona ilk hujumni uyushtirdi. Hasanovning qanotdan uzatgan to'pini Litovka mushlari bilan qaytardi. Nasriddinov bosh bilan takroriy zarbani yo'lladi. Biroz noaniq. 14-chi daqiqaga kelib ketma-ket hujumlardan keyin Andijon hisobni ochishga erishdi. Sardor Azimov ajoyib pas bilan Xebayni qulay imkoniyatga chiqardi. Albaniyalik legioner to'pni to'xtatib o'tirmay, Zlatan uslubida darvozaga joylab qo'ydi. Himoyachilar bu vaziyatda hujumchini ko'zdan qochirishdi. 19-chi daqiqa. Burgutlar yarim himoyachisi Farhod Bekmurodov maydon markazida qo'pol o'ynagani uchun hakam tomonidan ogohlantirildi. Ilk bo'limni nominal mezbonlar yaxshi o'tkazdi. Ikkinchi taymga kelib Sug'diyona faollashdi. Tanaffusda Ivan Boshkovich shogirdlariga yaxshigina tanbeh bergan ko'rinadi. Andijon bor e'tiborini hisobni ushlashga qaratdi va aynan shu keyinchalik ularning zarariga ishladi. 64-chi daqiqaga kelib mezbonlar yetakchisi Farhod Bekmurodov ikkinchi marta ogohlantirilib maydonni erta tark etdi. Futbolchi yana maydon markazida ochiqchasiga raqib futbolchisiga nisbatan qo'pollik ishlatdi. 80-chi daqiqada o'yindagi eng e'tiborga molik vaziyat sodir bo'ldi. Farhod Sohibjonov qanotdan jarima maydon ichiga pas oshirdi. To'pni qabul qilishga harakat qilgan Sardor Azimov yiqildi. Hakam uchrashuvni davom ettirish kerakligini ko'rsatdi. Vaziyat yakunlangach, Olim Toychiboyev VAR'ga murojaat qildi. Ushbu holatni monitorga borib ko'rgan hakam qarorini o'zgartirmadi va muxlislarning keskin qarshiligiga uchradi. Doimgi qichqiriq yangradi. Sudya, keling, vaziyatni qaytadan ko'rib chiqamiz. Sardor Azimov bu vaziyatda penalti ishlashni juda ham xohlab yubordi. U raqib kelishdan avval yiqilib bo'lgandi. Shunday emasmi? Hakamning qaroriga 100% qo'shilaman. Bu yerda hech qanaqa penalti yo'q. Asosiy vaqt oxirlab borarkan, jizzaxliklar bosimni oshirdi va standartlardan biri gol bilan yakunlandi. Zaxiradan o'yinga qo'shilgan Iskandar Shoyqulov
Pushka zarbasi bilan topni darvozaga mahlab qo'ydi. Litovka ushbu vaziyatda ojiz edi va eng qizig'i bu hali hammasi emasdi. Ikkinchi taymga qo'shib berilgan daqiqalarning 3-uchinchisida Zaymovich mehmonlarga 3 ochko olib bergan oltin golni urdi. Shohmedovning uzatmasidan keyin legioner hujumchi noqulay pozitsiyadan Litovka uchun noqulay zarba yo'lladi. Top darvoza ustuniga tegib, to'rdan joy oldi. Shu tariqa Jizzax klubi qatorasiga 2-chi o'yinda g'alaba qozondi. Boshkovichga 5 baho. Andijon esa tayyor g'alabani qo'ldan chiqardi. Bu bellashuvni vodiy ahli hali ko'p eslab yursa kerak. Navbatdagi bahs Toshkent derbisi. Bunyodkor o'z maydonida Olimpikni qabul qildi. Qiziqarli o'tishi kutilgan bahs amalda o'z isbotini topdi. Tomonlar 1-1 hisobda durangga imzo chekdi. FIFA prezidenti Gianni Infantino tashrif buyurgan mazkur matchning ilk daqiqalari shiddatli tarzda start oldi. So'zimizga 4-chi daqiqadayoq hisob ochilgani isbot bo'ladi. Temur Mamasidekovning uzatmasidan so'ng Otabek Jo'raqo'ziyev boshi bilan to'pni darvozaga joylab qo'ydi va Olimpikni hisobda oldinga olib chiqdi. 18-chi daqiqada Bunyodkor jarima maydoni ichida Usmonaliyev va Jiyanov o'rtasida to'qnashuv yuzaga keldi. Usmonali qo'li bilan Ruslanning yuziga zarba berib yubordi. Hakamga bu vaziyat haqida xabar berilgach, Rasqullayev VAR-ga murojaat etdi. Referi holatni to'liq o'rganib, penaltiga asosli qoida buzish bo'lmaganini ma'lum qildi va o'yin davom ettirildi. 23-chi daqiqa. Doniyor Abdumannopov Olimpik posbonni ham aldab o'tdi va to'pni orqaroqda turgan sherigiga uzatdi, lekin raqib himoyachilari xavfni bartaraf etdi. Qaldirg'ochlar muvozanatni tiklay olmadi. Bo'riyev 44-chi daqiqada ajoyib pasi bilan Jo'raqo'ziyevni xavfli vaziyatga olib chiqdi. Otabekning kuchli zarbasidan keyin to'pni Sultonov qaytarib qoldi. Shu bilan ilk bo'lim yosh olimpiyachilarning ustunligi ostida yakuniga yetdi. Ikkinchi taymda Otajonov shogirdlari hujumkorlikni oshirdi. Hisobni tenglashtirish uchun ko'plab vaziyatlar yuzaga keldi, ammo mehmonlar mudofada ishonchli harakat qilib keldi. Shunga qaramay, 71-chi daqiqada muvozanat tiklandi. Igor Ivanovichning qanotdan oshirib bergan uzatmasidan so'ng to'pni Jasur Hakimov Hamidullo Abdunabiyev darvozasiga joylab qo'ydi. 1-1. To'p jarima maydoniga oshirilgan paytda himoyadagilar uxlab qolgandi. O'yin oxiriga qadar ikki tomonda ham ko'plab vaziyatlar yuzaga keldi, lekin tablodagi 1-1 hisobi boshqa o'zgarmadi. Shu tariqa qaldirg'ochlar peshqadamlik yo'lida yana bir muhim bo'lgan uchrashuvni g'alabasiz yakunladi. Amaldagi chempion Paxtakor Yaypanda Turon mehmoni bo'lib, ortga 3 ochko bilan qaytdi. Uchrashuv taqdirini Dragan Cheranning penaltidan urgan goli hal qildi. Dragan bor ekan, Paxtakor yuqori o'rinlarda bo'lishda davom etadi. Superligamizdagi yagona xususiy klub Turon esa bu mavsumdagi g'alabasini keyinroqqa qoldirdi. Toshkent jamoasi jahon chempionatiga jo'nash oldidan oxirgi marta Abbosbek Fayzullayev xizmatidan foydalanib oldi. Shaskix yosh iqtidorni jamoa bilan birga Yaypanga olib ketdi va boshlang'ich tarkibda maydonga tashladi. Uchrashuvning 8-chi daqiqasidayoq Turon hisobni ochishga juda yaqin keldi. Bilolxon Toshmirzayev chap qanotdan jarima maydoni ichiga kirdi va yiqilib tushdi. Hakam Sherlar darvozasi tomon penalti belgiladi. Referi ushbu vaziyatda Alijonov raqib futbolchisiga nisbatan qoida buzdi deya topdi. Video takrorlar orqali ko'rishingiz mumkinki, Hojakbarning oyog'i futbolchiga tegmagandi. Futbolchi chiroyli yiqilib berdi. Murtazoyevning nuqtadan yo'llagan zarbasini Quvvatov qaytarishga erishdi. Bunga ayniqsa Odil Hamrobekovning reaksiyasi o'zgacha bo'ldi. E'tiborlisi Paxtakor darvozasi tomon 8-chi o'yinda 6-chi penalti belgilandi. Hozircha Sherlar 11 metrlik zarbalardan eng ko'p aziyat chekkan jamoa bo'lib turibdi. Penaltidan gol ura olmagan yaypanliklar yanada faolroq harakat qila boshladi. 32-chi daqiqada himoyachidan kelgan to'pni Hamdamov Fayzullayevga qoldirdi. Abbosning zarbasiga aniqlik yetishmadi. 36-chi daqiqada Hojakbar Alijonovga nisbatan jarima maydoni ichida qo'pollik ishlatildi. VAR'ni borib ko'rgan Lutfulin Sherlar foydasiga standartni belgiladi. Menimcha, bu yerda hakamga ortiqcha savol bo'lmasa kerak. Cheran himoyundan farqli o'laroq aniq zarba yo'llab hisobni ochdi. Tanaffusga mehmonlar hisobda oldinga chiqib olgan holda yo'l oldi. Ikkinchi taymda toshkentliklar faol start oldi. E'tiboringizni 56-chi daqiqadagi standartga qaratamiz. Jarima zarbasini Paxtakor futbolchilari noodatiy tarzda kombinatsiya orqali amalga oshirdi, ammo Xolmatovning yakuniy zarbasiga aniqlik yetishmadi. Hakamlar bilan deyarli har o'yinda mojaroga kirishadigan Farrux Sayfiyev bu safar ham ogohlantirildi. 67-chi daqiqada linesmenga keskin e'tirozlarini bildirgan himoyachi jazolandi.
Qolaversa, o'sha vaziyatda she'rlar kovchi Maksim Shatskiy ham Rustam Lutfulin tomonidan sariq kartochka bilan siylandi. 71 daqiqada mezbonlar hisobni tenglashtirishi mumkin edi. Standart vaziyatdan so'ng Turon futbolchisi bosh bilan zarba yo'lladi. Sanjar Quvvatov yana o'z o'rnida. 76 daqiqa. Yana o'sha Bilolxon Toshmirzayev jarima maydoniga kirib bordi. Hamraliyev uni zararsizlantirdi. Yapon klubi futbolchilari bu penalti deya hakamga e'tiroz bildira boshladi. Hakam esa vaziyatni 11 metrlikka tortmaydi deya baholadi. Menimcha ham shunday. 84 daqiqada yana Sanjar Quvvatov mehmonlarni goldan qutqardi. Jarima zarbasidan keyin Turonning 4 nafar futbolchisi darvoza yonida paydo bo'ldi. Osmon ularning barchasidan chaqqaroq chiqib topni egallab oldi. Shu tariqa Paxtakor safardan ortga g'alaba bilan qaytdi va turnir jadvalida yakka peshqadamga aylanib oldi. Toshkent klubi raqibga qaraganda juda zo'r o'ynab yubormayotgan bo'lsa-da, o'yinni natija bilan tugatyapti. Toshkentlashib borayotgani ko'p ta'kidlanayotgan Surxon bu turda peshqadamlardan biri Neftchini vaqtinchalik uyi Paxtakorda qabul qildi. Gollarga boy kechgan bahsda jamoalar 2-2 hisobida jangovar durangga imzo chekdi. Uchrashuvning ilk daqiqalari keskin voqealarga uncha boy bo'lmadi. Jamoalar asosan bir-birini o'rganishga e'tiborini qaratdi. Ushbu sa'y harakatlar evaziga 16 daqiqada Toma Tabatadze hisobni ochdi. Umirzoqit G'ofurovning uzatmasidan so'ng darvozabon bilan birga-bir holatga chiqib bordi va yakuniy zarbada adashmadi. 0-1. Birinchi taym oxiriga qadar jamoalar birin-ketin xavfli vaziyatlar yaratishni davom ettirdi. Shulardan biri bo'limga qo'shib berilgan daqiqada golga aylandi. Bu safar omad termizliklarga kulib boqdi. Mehmonlar jarima maydonida yuzaga kelgan tartibsizlikdan keyin Asilbek Jumayev kerakli joyda paydo bo'ldi va bo'sh qolgan darvozani ishg'ol etdi. Dastlabki 45 daqiqalik 1-1 hisobida yakun topdi. Ikkinchi bo'lim birinchisidan farqli o'laroq shiddatli start oldi. Jamoalar endi qo'rqmasdan bor e'tiborini oldingi chiziqqa qarata boshladi va qisman maydonda hujumlar otishmasi boshlanib ketdi. 51 daqiqada Neftchi vakillari raqib jarima maydoni ichida penalti ishlash muvaffaq bo'ldi. Tabatadzega nisbatan Surxon futbolchilari keskin harakat qildi. Oqibatda hakam nuqtaga ishora qildi. O'zi ishlagan penaltidan Toma bexato foydalandi. Biroq bu uchrashuv uchun yakun emasdi. 78 daqiqagacha uchar turponlar gol urish uchun to'xtovsiz harakat qildi va munosib tarzda mukofotlandi. Termizliklarning ilk gol muallifi Jumayev bu safar Nimeliga assistent vazifasini bajardi. Silvanus ham kuchli zarbasi bilan Akbar To'rayev darvozasini ishg'ol qildi va muvozanatni tikladi. Shundan so'ng farg'onaliklarning gol urish uchun qilgan barcha harakatlari samarasiz bo'lib chiqdi va tomonlar bir ochkodan bo'lishib oldi. Neftchi qatorasiga 3-chi marotaba durangga imzo chekdi va o'z-o'zidan peshqadamlar karvonidan tushib qoldi. Surxonda hammasi kutilganidan da a'lo. Ushbu turda futbol ishqibozlarining nigohi qarshidagi markaziga qaratilgandi. Turning asosiy qarama-qarshiligida Nasaf Navbahorni qabul qildi. Bu mavsum grantlarga qarshi o'yinlarda o'ziga o'xshamayotgan lojillar bu safar ham g'alaba qozona olmadi. Aksiga olib, o'z maydonida o'yini chiqmayotgan Nasaf futbolchilari taklif qilgan o'yin jozibaliroq ko'rindi. Turganidek, qarshi klubi bellashuvni 3ta markaziy himoyachi bilan boshladi. Diskvalifikatsiyasini o'tab qaytgan Umar Eshmurodov yana tayanch yarim himoyaga tashlandi. Toshbulatov Amonovni zaxirada qoldirdi. Samvel Babayan esa Sobirjonov, Chermel va Jurabekovni 1 daqiqadan maydonga tashladi. Bellashuv Viktor Jalilovning xotirasiga 1 daqiqalik sukut bilan boshlandi. Bahsning dastlabki daqiqalaridan o'z muxlislari qarshisida o'ynayotgan ajdarlar faolroq ko'rindi. 15 daqiqada Davronov jarima maydoni ichida to'pni Eshmurodovga qoldirdi. Umarning yerlatib yo'llagan zarbasini Yusupov qaytardi. Keyingi xavfli vaziyatni yana himoyachi yuzaga keltirdi. G'olib G'aybullayevning olis masofadan yo'llagan kuchli zarbasini raqib posboni qiyinchilik bilan bartaraf etdi. Shu kuni Navbahorning o'yini umuman chiqmadimi yoki mezbonlar uchrashuvga juda puxta tayyorgarlik ko'rganmi? Bizga qorong'u. Ikkinchi taymda o'yin yanada jonlandi. 57 daqiqada Navbahor standart vaziyatga ega bo'ldi. Jurabekovning chamasi 20 metrlardan yo'llagan zarbasini Abduvohid Ne'matov ushlab ololmadi va uni urib yubordi. 75 daqiqada Oybek Bozorov chiroyli fintlari bilan Navbahor himoyasiga yordamga kelgan Yaxshiboyev va Norxonovni osonlikcha aldab o'tdi.
va to'pni jarima maydonichiga tashladi. Siddiqov uni maydonda saqlab qolib, yana 2-chi qavatga ko'tardi. Himoyachilar bu hujumni ham qaytardi. Umuman olganda ajdalar o'z hujumlariga yakuniy nuqta qo'yishda oqsashda davom etmoqda. Yaxshi ham Galiador himoyachilari bor. Shu tariqa Nasafning kichik ustunligida kechgan bellashuv durang bilan yakunlandi. Qarshida olingan 1 ochko uchun namanganliklar O'tkir Yusupovga katta rahmat aytsa bo'laveradi. Qarshiliklar esa Berdiyevsiz kechgan yana bir o'yinni muvaffaqiyatli yakunlab oldi. Kombinatchilar o'rtasidagi duel yoxud OKMK Qizilqumni mehmon qildi va yaxshigina savaladi. Alqulov shogirdlari Navoiyga yirik 0-4 hisobidagi mag'lubiyat bilan qaytadigan bo'ldi. Balkim bu murabbiyning so'nggi uchrashuvi edi. O'yinni mezbonlar to'liq nazorat qildi va ketma-ket xavfli vaziyatlari yarata boshladi. 20-daqiqada eronlik legioner Haqnazariy olmaliqliklar uchun penalti ishlab berdi. To'pga chiqishda xatoga yo'l qo'ygan Javohir Ilyosov kamiga Siyavashni oyog'iga zarba berishga ham ulgurdi. Belgilangan 11 metrlik jarima zarbasini Sanjar Tursunov golga aylantirdi va jamoasini hisobda oldinga olib chiqdi. Taym oxirida Qizilqumda yaxshi imkoniyat yuzaga keldi. Nikolay Tarasovning bosh bilan bergan zarbasiga Botirali Ergashev ko'ksini qalqon qildi va jamoasini yaqqol goldan qutqarib qoldi. Futbolchilar tanaffusga 1-0 hisobida yo'l oldi. 51-daqiqada Haqnazariyning zarganona uzatmasidan so'ng Shohruh Gadoyev salkam bo'sh qolgan darvozaga to'pni joylab qo'ydi. Bu vaziyatda Qizilqum himoyachilari ham raqibning chiroyli golini yaqindan kuzatishni afzal bildi. Chog'i gol bo'lgan holatda ortiqcha qarshilik ko'rsatib o'tirmadi. Balkim Qizilqum futbolchilari Alqulovga nisbatan sabotaj qilishayotgandir. Yoki bilmadim. To'g'risi oltin qazuvchilarning ushbu harakatlari g'alati ko'rinmoqda. 81-daqiqada Azbek Usmonov to'pni ochiqchasiga qo'li bilan to'xtatib qoldi va yana bir penaltiga sababchi bo'ldi. Bu safar nuqta oldida Xurshid G'iyosov ko'rinish berdi va hisobni yirik ko'rinishga keltirdi. Bu endi o'yinga qo'yilgan nuqta bo'ldi deb turganimizda tabloda raqamlar yana o'zgardi. OKMK o'yin 3-0 ko'rinishda tugashiga ko'nmadi. 2-taymga qo'shilgan 3-daqiqada Ruben Sanchez Perez ham gol urishga muvaffaq bo'ldi. Ispaniyalik forward Jamol Qosimovning pasidan so'ng to'pni boshi bilan Ilyosov qo'riqlayotgan darvozaga mahlab qo'ydi. 4-0. Shu tariqa o'ziga xos derbida Mirjalol Qosimov shogirdlari Navoiy jamoasini tormor keltirdi. Ko'rsatuvimizda yangi fishka. Endi bu yog'iga turning eng yaxshilarini aniqlab boramiz. Bular eng yaxshi murabbiy, eng yaxshi futbolchi va eng yaxshi gol. Bu safar talqinimizga ko'ra tur murabbiyi Ivan Boshkovich. Uning jamoasi iroda namoyish etib, so'nggi daqiqalarda mag'lubiyatni g'alabaga aylantira oldi. Tur futbolchisi esa Surxonning Neftchiga qarshi o'yinda bir ochko olishni ta'minlab bergan 18 yoshli Asilbek Jumayev. Yosh iqtidor sohibi gol urgan vaziyatda kerakli vaqtda kerakli joyda paydo bo'lishni uddaladi. Qolaversa, Nimelining goliga ham assistni u amalga oshirgandi. Bu tur chiroyli gollar kam urildi. Shunga qaramay, istalgan tur bilan bellasha oladigan variantimiz bor. Iskandar Shoyqulovning Andijon darvozasiga urgan goli eng zo'ri deb topildi. Bu golga ortiqcha ta'rif shart emas. O'zingiz baho bering. Ko'rmayapmiz, uzatma bo'ldi. Zarba! Qanday gol! Gruber! Futbolchilar, mana e'tibor bering. Salimov to'pni ko'tardi, Qivoch qaytardi. Mana shu joyida zarba juda keskin, kuchli anu gol bilan toshni otib darvozaga kiritib yuborgandek bo'ldi. Zo'r zarba, chiroyli gol. Va haqiqatan chiroyli gol. Bu yerda do'stlar Iskandar Shoyqulov muvozanatni tiklayapti. Yaqin daqiqalar ichida 9-chi tur o'yinlarini sarhisob qildik. Ko'rganingizdek, tur Qizilqum futbolchilarining sabotajona harakatlari, Andijon futbolchilarining hakamga yetib bormagan nolalari va Neftchining Surxondan qabul qilib olgan 2 tarsakisi bilan yodda qoldi. Siz uchunchi, qaysi vaziyat e'tiborga ko'proq molik edi? Fikringizni izohlarda yozib qoldiring.